assalomu alaykum kanalimizni hurmatli bilimga chanqoq muxlislari izohlarda yurakni qon aylanishi ya'ni koronar qon aylanishga bag'ishlangan mavzu olishimizni so'ragan ekansiz bugungi darsimiz aynan mana shu mavzuga bag'ishlangan o'ylaymanki bu video darsimiz sizga mavzuni o'zlashtirishda yaqindan yordam beradi shu sababli videoga like tugmasini bosishni videoni do'stlaringiz bilan ulashishni shu bilan birga kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang e'tiboringiz uchun katta rahmat avvalambor koronar qon aylanishni o'zi nima va u nega kerakligi haqida gaplashamiz shunday qilib koronar qon aylanish tizimi deb yurakni shaxsan o'zini qon bilan ta'minlovchi tomirlarni tizimiga aytiladi chunki yurak katta va kichik qon aylanish doirasiga qon otib berayotgan qonidan bir tomchisini ham o'zini ehtiyoji uchun ishlatmaydi koronar so'zini o'zini oladigan bo'lsak u toj degan ma'noni anglatadi chunki ushbu tomirlar yurakni ustida xuddi toj kabi o'tiradi va shu sababli tojh tomirlar koronar tomirlar nomini olgan shu bilan birga ba'zi olimlar koronar qon aylanish doirasini alohida uchinchi qon aylanish doirasi deb ham hisoblashadi buni sababini darsimizni oxirida tushunib olasiz hamda o'zingiz uchun uchinchi qon aylanish doirasi deb hisoblasa bo'ladimi yoki yo'qmi xulosa qilib olsangiz bo'ladi shunday qilib koronar qon aylanish doirasi aortani ko'tariluvchi qismidan boshlanadi u yerdan yurak mushaklariga boradi va ularni qon bilan ta'minlaydi hamda mushaklardan Ə, qon koronar sinusga koronar sinusdan esa bevosita yurakni o'ng bo'lmichasiga kelib quyiladi koronar qon aylanish tizimi katta va kichik qon aylanish tizimidan ajralib turadi koronar tomirlarga qon sistol vaqtida emas balki diastol vaqtida chiqadi bunda chap qorincha qisqaradi hamda uni bo'shlig'idagi qon aortaga chiqadi bundan so'ng chap qorincha bo'shashadi aortal klapan yopiladi hamda aortadan qaytgan qon endi aortal klapanga uriladi va koronar tomirlarni ichiga o'tadi hamda shu yo'l orqali yurak mushagi qonni diastol vaqtida ya'ni dam olish vaqtida da qabul qiladi hamda bu inson organizmini naqadar mukammal tuzilganligini yana bir isboti hisoblanadi koronar tomirlar o'ng va chap koronar sinuslardan boshlanadi o'ng koronar sinus o'ng yarim oysimon klapanni ustidan chap koronar sinus esa chap yarim oysimon klapanni ustidan boshlanadi demak birinchi bo'lib o'ng koronar tomir va uni tarmoqlarini ko'rib chiqamiz o'ng koronar tomir yurakni o'ng qismini o'ng bo'lmacha o'ng qorinchani hamda qorinchalar aro to'siqni orqa uchdan bir qismini qon bilan ta'minlaydi o'ng koronar arteriya yuqorida aytganimizdek aortal klapanni o'ng tabaqasini ustidagi o'ng koronar sinusdan boshlanadi hamda koronar egat sulkus koronarius orqali yurakni orqa yuzasiga o'tadi o'ng koronar arteriya o'zidan ikkita tarmoq beradi hamda ulardan birinchisi o'ng qira arteriyasi arteriya marginalis dekstra bo'lsa ikkinchisi arteriya in posterior yoki orqa qorinchalar aro arteriyasidir arteriya marginalis deksteri yurakning o'ng qirrasi sohasida o'ng tojh arteriyasidan 90 gradusli burchak ostida ajraladi hamda shu sohani ya'ni yurakni o'ng qirrasi sohasini qon bilan ta'minlaydi o'ng koronar tomirning ikkinchi yirik tarmog'i orqa qorinchalar aro arteriya arteriya intraventrikularis posterior ushbu tomirning ikkinchi nomi ham bor uni ba'zi adabiyotlarda arteriya descendens posterior orqa pastga tushuvchi arteriya nomi bilan ham uchratishingiz mumkin chunki orqa qorinchalar aro egat bo'yicha ushbu arteriya pastga qarab yo'naladi arteriya intrventrikularis posterior o'ng koronar tomirning bevosita davomi hisoblanadi hamda yuqorida aytilganidek orqa qorinchalar aro egat sulkus interventrikuai pasteo orqali qorinchalarni orqa devori bo'ylab pastga yo'naladi bunda arteriya intrventrikularis pasteror qorinchalar aro to'siqni orqa qismiga septal tarmoqlarni beradi hamda qorinchalar aro to'siqni orqa qismini ushbu septal tarmoqlar qon bilan ta'minlamoqda bundan tashqari o'ng koronar tomirni mayda shoxlari ham mavjud hamda ularni birinchisi konus arteriyasi bu arteriya yurakni konus sohasini qon bilan ta'minlaydi konus sohasi deb o'ng qorinchani torayishi va o'pka arteriyasini boshlanish sohasiga aytiladi hamda mana bu rasmda ushbu sohani yaxshilab ko'rishingiz mumkin o'ng koronar tomirning keyingi mayda shoxi qorinchalarni old yuzasiga yo'naladi va yurakni o'ng qorinchasini old devorini qon bilan ta'minlaydi navbatdagi mayda shox bo'lmachalar shoxi atrial shox hisoblanadi u o'ng bo'lmachani qon bilan ta'minlaydi hamda o'ng bo'lmachaga borayotgan atrial tarmoqlardan biri sina atrial tugunga boradi va bu tugunni qon bilan ta'minlaydi bunda o'rtacha taxminan oltmish foiz holatlarda sina atrial tugunga yo'naluvchi shox o'ng koronar tomirdan chiqadi qirq foiz holatlarda esa sina sinoatrial tugunga qon chap koronar tomirdan boradi shu bilan birga orqa qorinchalar aro arteriya yuqorida aytganimizdek qorinchalar aro to'siqni orqa qismini qorinchalarni orqa devorini hamda 80% foiz holatlarda rtugu yoki av tugunni qon bilan ta'minlaydi endi chap koronar tomirga o'tsak chap koronar tomir chap sinusdan boshlanadi hamda yurakni chap quloqchasi hamda o'pka arteriyasini orasidan yo'naladi hamda old qorinchalar aro egat sulkus interventriularis anteriorni oldiga kelganda ikkita tarmoq ajraladi ushbu tarmoqlarni birinchisi old qorinchalar aro egat bo'yicha yo'naladi va arteriya interventrikularis anterior nomi bilan ataladi bu tomirning ikkinchi nomi arteriya descendens anterior xuddi yuqorida ko'rib o'tgan arteriyamizni faqat oldinda joylashgan varianti old qorinchalar aro arteriya xuddi orqa shu nomli arteriyaga o'xshab o'zidan septal ya'ni to'siq tarmoqlarini beradi va qorinchalar aro to'siqni oldingi uchdan ikki qismini qon bilan ta'minlaydi bundan tashqari bu arteriya gis tutamini hamda 20% holatlarda atrivntrar tutamni oziqlantiradi shu bilan birga arteriya intrventrikularis anterior ham konus tarmog'ini beradi va u konus arteriozusni yuqorida aytib o'tilgan konus sohasini oziqlantirishda ishtirok etadi arteriya intraventrikularisdan ajraluvchi navbatdagi tarmoq diagonal yo'nalishda yo'naladi va shu sababli diagonal arteriya nomi bilan ataladi ushbu qon tomir tarmog'i yurakni old devorini qon bilan ta'minlaydi shu bilan birga ba'zi holatlarda o'ng qorinchani ham old qismini ma'lum bir qismini oziqlantirishi mumkin chap koronar tomirning ikkinchi yirik tarmog'i koronar egat sulkus koronarius orqali yurakni orqa yuzasiga aylanib o'tadi hamda shu sababli u aylanib o'tuvchi arteriya arteriya sirkufleksiya nomini olgan arteriya sirkunfleksiya yurakni chap qirrasi sohasiga kelganda o'zidan qirra tarmog'ini ya'ni arteriya marginalis sinistrani ajratadi xuddi o'ng koronar tomirga o'xshab bundan tashqari arteriya serkunfleksiyadan chap bo'lmachaga rami aterialis tarmog'i chiqadi va u tabiiyki chap bo'lmachani qon bilan ta'minlaydi yuqorida aytganimizdek 40% holatlarda ushbu tarmoqdan sina sinoatrial tugunni oziqlantiruvchi shox chiqishi mumkin koronar tomirlar haqida gaplashar ekanmiz keling bir to'lasiga koronar dominantlik tushunchasini ham o'rganib ketamiz gap shundaki doim ham arteriya interventriuar posterior o'ng koronar tomirdan hosil bo'lavermaydi ba'zida bu tomir aylanib o'tuvchi arteriya arteriya sirkufleksiya ya'ni chap koronar tomirdan ham ajralishi mumkin hamda arteriya interventrikulyaris posteriorni qaysi tomirdan ajralishiga qarab chap yoki o'ng koronar dominantlik haqida gapirishimiz mumkin bunda 85% holatlarda arteriya interventrikular posterior o'ng koronar tomirdan ajraladi va biz o'ng koronar dominant yoki o'ng koronar dominantlik haqida gapirishimiz mumkin hamda o'n besh foiz holatlarda esa orqa qorinchalar aro arteriya chap koronar tomirdan ajraladi va bu holatlarda chap koronar dominantlik deyiladi shunday qilib arteriyalar orqali arterial qon yurakni to'qimalariga yetib bordi va bu yerda modda va gaz almashinuvi sodir bo'ldi bunda karbonat angidrit hamda modda almashinuvini qoldiq mahsulotlari hosil bo'ladi hamda ushbu qoldiq mahsulotlar venalar orqali yurakdan olib ketiladi endi keling ushbu koronar venalarni ya'ni qoldiq mahsulotlarni olib ketuvchi tomirlarni ham ko'rib chiqamiz barcha venalar yuqori va pastki kavak venaga quyilgani kabi koronar venalar ham umumiy o'zangi, ya'ni sinus koronariusga quyiladi umuman yurakni o'zida uchta katta vena qon tomiri mavjud va ular hozir aytib o'tilgan sinus koronariusga undan esa yurakni o'ng bo'lmachasiga quyiladi ushbu uchta koronar venos tomiriga yurakning katta venasi vena cordis magna yurakning o'rta venasi vena cordis media hamda yurakning kichik venasi vena kordis parvalar kiradi yurakning katta venasi vena cordis magna nomidan ham ma'lumki yurakni boshqa venalardan bir muncha kattaroq bo'ladi hamda u yurakni cho'qqi sohasidan boshlanadi va oldingi qorinchalar aro egat orqali yuqoriga ko'tariladi hamda sulkus coronarius bo'ylab yurakni aylanib o'tadi va koronar sinusga davom etadi yoki quyiladi desak ham bo'ladi ushbu venos tomir chap koronar arteriya qon bilan ta'minlovchi barcha sohadan ya'ni yurakni chap yarmidan qonni olib ketadi yurakning o'rta va kichik venasi vena cordis media et parva yurakning o'rta venasi orqa qorinchalararo egatdan hamda yurakning kichik venasi esa yurakni o'ng qirras sohasidan yuqoriga ko'tariladi hamda sulkus koronarius bo'ylab yurakni orqa yuzasiga aylanib o'tadi va koronar sinusga quyiladi o'rta va kichik koronar venalar o'ng koronar arteriya oziqlantiruvchi sohalardan ya'ni yurakni o'ng yarmidan qonni olib ketadi shunday qilib bugungi darsimizda koronar tomir tizimini o'rganishga harakat qildik agarda sizga video ma'qul bo'lgan bo'lsa videoga like tugmasini bosing videoni do'stlaringiz bilan ulashing hamda nabodo kanalimizga hali ham obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lish tugmasini bosib qo'ying savollar va takliflarni esa izohlarda qoldiring ko'rishguncha xayr do'stlar